Assalomu alaykum qadirdonlar. Sizlar bilan onlayn darsimizda yana bir bor ko'rishib turganimdan xursandman. Bugungi onlayn darsimiz 6-sinf botanika darsligining 2-bobiga bag'ishlanadi. Biz bugungi darslarimizda hujayra nima? Hujayraning tarkibiy qismlari, to'qima haqida tushuncha va ularning turlari haqida gaplashib o'tamiz. Demak, biz boshladik. Hujayra. Hujayra o'zi nima? Hujayra tiriklikning tuzilish va funksional birligi hisoblanadi. Tirik organizmlarning umumiy xususiyatlaridan biri bu hayvon bo'ladimi, o'simlik bo'ladimi yoki zamburug' bo'ladimi? Bularning barchasi hujayralardan iborat. Demak, barcha tirik organizmlar yaxlit bir butun hujayralardan iborat hisoblanadi. Hujayrani 1665-yil Robert Hook, ingliz fiziki, o'simlikning po'stog'idagi pokak hujayralarini mikroskopda preparat orqali ko'rish natijasida kashf qilgan. Hujayralarni o'rganuvchi fan sitologiya fani hisoblanadi. Sitologiya fani ma'nosi yunoncha sitos hujayra, logos ta'limot degan ma'noni anglatadi. Hujayraning tarkibiy qismlari haqida gaplashamiz. Hujayraning tarkibiy qismlari. Boshladik. Hujayraning tarkibiy qismlari. Hujayra agar ularning yadrosi shakllangan bo'lsa, 3 qismdan iborat bo'ladi. Bular. Hujayra qobig'i. Hujayra qobig'i nima? Hujayra qobig'i bu hujayrani tashqi tomondan o'rab turuvchi odatda kletchatka yoki selluloza deyiladi. Qattiq modda bilan hujayrani tashqi tomondan o'rab turiladi. Bu hujayra qobig'i o'simliklarni tashqi muhit ta'sirlaridan asraydi, hujayrani shaklini belgilaydi va hujayrani tashqi muhit bilan bog'lab turadi. Davom etamiz. Hujayra qobig'i sitoplazma. Hujayraning plazma qismi, ya'ni suyuq qismi hisoblanadi. Sitoplazma agar hujayrani shunday holatda shaklda tasavvur qiladigan bo'lsak, mana bu hujayra qobig'i, mana bu ichki bo'shliq qismida esa sitoplazma joylashgan. Hujayraning suyuq qismi hisoblanadi. Sitoplazmada hujayraning ayrim funksiyalarini bajaruvchi maxsus organoidlari joylashadi. Bundan tashqari, sitoplazmada hujayraning tarkibiy qismlaridan yadro ham joylashadi. Demak, hujayraning 3-chi tarkibiy qismi yadro. Hujayraning, demak, 3-ta tarkibiy qismi bor ekan. Birinchisi hujayra qobig'i, sitoplazma va yadro. E'tibor bergan bo'lsak, hujayraning tashqi tomonidan hujayra qobig'i o'rab turibdi, ichki suyuq qismi sitoplazma va sitoplazmada hujayraning 3-chi tarkibiy qismi yadro joylashgan. Eslatib o'taman, shunday hujayralar borki, ularning 3-chi tarkibiy qismi bo'lmaydi, ya'ni yadro bo'lmaydi. Bunday hujayralarga misol qilib ko'k yashil suv o'tlar, juda ko'p bakteriyalarni misol qilib aytsak bo'ladi. Ularning yadrosi mavjud emas. Lekin yadrodagi moddalar mana bu sitoplazmada tarqoq holatda joylashadi. Hujayra qobig'ining vazifasi haqida gaplashdik. Demak, tashqi ta'sirdan asraydi va hujayrani tashqi muhit bilan bog'lab turadi. Hujayrani shaklini aniqlab beradi, ya'ni belgilab beradi. Sitoplazmada hujayrani
ayrım funksiyalarını bajaruvchi maxsus organoidlar joylashadi. Yadroning vazifasi esa hujayrani ko'payishiga javobgar hisoblanadi. Va bundan tashqari hujayra haqidagi barcha irsiy axborotlar yadroda joylashadi. Faqatgina ko'kyashil suvatlar va bakteriyalarda yadro bo'lmaganligi sababli ushbu axborotlar sitoplazmada tarqoq joylashgan bo'ladi. Tushunarli bo'lyaptimi? Yaxshi, davom etamiz. Ana endi hujayraning tarkibi qismlarini ko'rib chiqdik. Hujayra organoidlari degan atama bor. Hujayra organoidlari, hozir aytganimizdek, hujayraning ma'lum bir funksiyalarini bajaruvchi organoidlar bo'lib, u sitoplazmada joylashgan. Sitoplazmada demak, hujayra organoidlaridan aynan o'simliklarda uchraydigan hujayra organoidlaridan plastidalar va yana bir o'simlikning organoidi vakuol joylashgan bo'ladi. Plastidalar 3 xil bo'ladi. Bular leykoplast. Keyingisi xromoplast va uchinchisi xloroplast. Ana endi har biri bilan to'xtalib o'tamiz. Plastidalar 3 turli ekan: leykoplast, xromoplast va xloroplast. Leykoplast rangsiz, ya'ni oq yoki aytganimizdek rangsiz plastida bo'lib, buni hujayradagi vazifasi hujayrada hosil bo'lgan organik, ya'ni oziqa moddalarni hujayrada to'plab beradi. Ya'ni zaxira oziq moddalarni to'plash leykoplastning asosiy vazifalaridan biri hisoblanadi. Ana endi xromoplast bu zarg'aldoq va qizg'ish rangda bo'lishi mumkin. Qizg'ish rangda bo'lishi mumkin. Xromoplast zarg'aldoq va qizg'ish rangda bo'lar ekan, bu xromoplastning vazifasi hujayradagi, ya'ni o'simlik hujayrasi joylashgan bo'lsa, xromoplast o'simlikning barglariga, ya'ni qurigan barglariga desak bo'ladi, xazon rezgiligida va mevalariga va gullariga rang beradi. Misol uchun, atirgul rangi qizil. Nima sababdan gulini rangi qizil? Sababi yaproqlarida xromoplastning qizg'ish turi uchraydi. Masalan, bundan tashqari o'rik mevasining rangi sariq yoki zarg'aldoq bo'lib ketadi. Bu nimaga zarg'aldoq desak, xromoplastlardan zarg'aldoq turi uchraydi. Ya'ni zarg'aldoq rangisi uchraydi. Buni asosiy vazifasi, demak, meva va gullarga rang berish hisoblanadi. Tushunarli bo'ldi? Ana endi biz uchun eng muhimi bo'lgan xloroplast. Xloroplast yashil rangda bo'lib, o'simliklarda fotosintez jarayonini ta'minlab beradi. Ular qayerda uchraydi? O'simliklarning asosan barglarida va bir yillik yosh novdalarida xloroplast uchraydi. Aytib o'tganimdek, xloroplastning vazifasi fotosintezni ta'minlaydi. Fotosintez haqida keyingi darslarimizda tushuntirib o'taman. Hozir qisqacha aytadigan bo'lsam, quyosh nuri ta'sirida
barglarda yangi organik moddalarning hosil bo'lishi fotosintez hisoblanadi. Tushunarli bo'ldi. Ya'ni quyosh nuri ta'sirida barglarda fotosintez natijasida organik moddaning hosil bo'lishi fotosintez hisoblanadi. Misol uchun, fotosintez natijasida biz iste'mol qiladigan shakar, ya'ni glyukoza hosil bo'ladi. Tushunarli bo'ldimi? Ana endi davom etamiz. Xloroplast tugadi. Demak, plastidalarning barchasini ko'rib chiqdik. Eslatib o'taman. Ushbu plastidalar faqatgina o'simlik hujayralarida uchraydi. Hayvon hujayralarida, zamburug' hujayralarida umuman plastidalar uchramaydi. Masalan, xloroplast uchramaydi. Fotosintez qiladigan hayvonlar yo'q. Ayrimlari bor. Masalan, xolozalloyga o'tadigan bo'lsak, yashil evgoliyani. Hayvon, lekin xloroplasti bo'lmasa ham fotosintez qiladi. Nima sababdan fotosintez qiladi desak, xloroplasti bo'lmasa ham xloroplastda joylashadigan pigment, ya'ni xlorofil. Xlorofil, ya'ni yashil rang beradigan pigmenti bo'lganligi uchun. Tushunarliya? Davom etamiz. Navbatdagi organoidimiz vakuola. Vakuola o'simlik hujayrasining sitoplazmalarida pufak shaklida ichi suyuq modda bilan to'lgan suyuqlik, ya'ni sharga o'xshatadigan bo'lsak bo'ladi. Vakuolaning tarkibida 65-70% suv bo'ladi. Demak, vakuolaning 65-70% suv bilan to'lgan. Qolgan qismi, ya'ni 35 va 30%lari organik moddalar bilan to'lgan. Organik moddalar bilan to'lgan. Qanday organik moddalar uchrashi mumkin? Vakuolaning tarkibida juda ko'p mineral moddalar, masalan, oqsillar, moylar va bulardan tashqari shakar, ya'ni uglevodlar uchrashi mumkin. Demak, vakuolamizning 65-70% suv, 30-35% organik moddalardan iborat ekan. Organik moddalar, ya'ni qaysilar? Oqsillar, moylar va uglevodlar hisoblanib, ushbu moddalarning miqdori va tarkibi o'simlikning mevasini ta'mini achchiq, shirin yoki nordon bo'lishini ta'minlab beradi. Tushunarli bo'ldi. Davom etamiz. Hujayraning tarkibiy qismlari va organoidlar haqida qisqacha tushunchaga ega bo'ldik. Ana endi hujayraning kimyoviy tarkibi haqida qisqacha gaplashib o'tamiz. Demak, hujayraning kimyoviy tarkibi. Hujayraning kimyoviy tarkibi. Kimyo darslarimizdan ma'lumki, umuman moddalar ikki xil bo'ladi. Organik moddalar va anorganik moddalar hisoblanib, ikkalasi kimyoviy moddalarni tashkil etadi. Hujayraning kimyoviy tarkibini ham aynan organik moddalar va anorganik moddalar tashkil etadigan. Organik moddalar va anorganik moddalar. Anorganik moddalarga biz uchun ma'lum bo'lgan suv va
Bulardan tashqari mineral tuzlar. Mineral tuzlarga kaliyli, kalsiyli, fosforli tuzlar bo'lishi mumkin. Bular hujayrani, umuman o'simlikni o'sishi va rivojlanishiga yordam beradi. Ana endi organik moddalarga qaysilar kiradi? Organik moddalarga 3 guruhli moddalar kiradi. Bular birinchisi oqsillar, ikkinchisi moylar va uchinchisi uglevodlar. Oqsillar, moylar va uglevodlar. Demak, hujayraning kimyoviy tarkibi organik moddalar va anorganik moddalardan iborat. Organik moddalarga oqsillar, moylar va uglevodlar. Anorganik moddalarga esa suv va mineral tuzlar kirar ekan. Darsimiz tushunarli bo'lyaptimi? Biz davom etamiz.